Shahobiddin nech puldan bo'lyapti? Eng qizig'i birdayni. 108 ming so'mdan aka. Xohlasanglar Shahobiddin furaga ham sotaveramizmi? Ha, aka kelishamiz. Ha, furaga aytsalar, furaga ham. Butunlay, ha, fura ochilmaydi. Ha, shunday. Butunlay aytgan manzillarga dastavka qilib beramiz. Farqi yo'q. Xorazm, Qoraqalpoq, ha? Respublika bo'ylab. Respublika bo'ylab любой yog'iga. Ha, shunaqa aka. Kelishilgan holda. Kelishilgan holda faqat telefondan masda agar realniy bo'lsa, kelsalar, yuzma-yuz o'tirib gaplashamiz. Ha. Haqiqatdan ham ishlamoqchi bo'lsalar, gaplashib ishlashaveramiz aka, farqi yo'q. Assalomu alaykum qadrli biznes obzor.uz YouTube kanali obunachilari, qadrli chorva ishqibozlar. Mana bugun 2026-yilning 26-avgust sanasi, hafta kuni chorshanba. Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on shaharga Qozog'istondan birinchi qo'l mana Shahobiddin ukamiz Qozog'istondan go'shtdan olib kelyaptilar. Xullas hozir nasib bo'lsa bugundan o'zi ketdi, o'sha savdolar boshlandi. Ha, boshlandi. Xo'p, Shahobiddin nech puldan bo'lyapti? Eng qizig'i birdayni. 108 ming so'mdan aka. Sotilishi, ha? 108 ming sotilishi. U qanday bo'ladi? Xohlagan joydan oladimi yo butun oladimi? Yo, butunga, yarimtaga Ochivering. shu 108 ming beryapmiz. 108 dami? Shunaqa aka. Xullas, to'y hasham qilasizmi yoki masalan restoran, kafengiz bormi yoki bo'lmasam olib sotasizmi? Ochivering, ochivering. Mana ko'rsataylik. Bemalol kelib mana olib ketaverasizlar akalar. Oh, muzlatilmagan, go'shtlar muzlatilmagan. Pochka yo'qsiz aka. Pochka yo'qsiz. Xullas hammasi pachka. Mana video davomida o'sha buqalarimizni ham videolarni qo'yib ketamiz. O'zlaringiz ko'rasizlar. Mana Qozog'iston nomerlari bilan. Mana. Xullas 108 ming so'mdan. Shunday aka. Do'stlar, kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqib kelaverasizlar. Manzilni hozir tushuntirib o'taman. Manzil tushuntirib o'taman. Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on shahar. Ko'pchilik Kattaqo'rg'on shaharidagi 25-18 avtokolondan bilar. Ya'ni Kattaqo'rg'on shahar ichidan kelishingizga, mana shu to'g'rimizga 25-18 avtokolonni. Avtokolonnadan M37 trassasiga chiqishingizga Kattaqo'rg'on tumanida yozilgan, ya'ni Payshanba ketadi, to'g'ri ketsangiz, o'ng qo'lga Toshkent Petay, yoniga Nur Aziz restorani bor. Xullas, agar siz bu trassadan keladigan bo'lsangiz, mana bu yerda oldingi Shahzoda restorani bor. Hozir ishlamayapti adashmasam. Xullas, Shahzoda restorani to'g'risida mana metan zapravkani stenkasida turibdi mana. Furamiz. Xullas, kelasizlar qadrdonlar 108 ming so'mdan optimdan olib ketasizlar. Bemalol olib ketib, masalan, go'sht do'koningiz bo'lsa olib sotsangiz ham bo'ladi. Restoran, kafengiz bo'lsa bemalol olib ketsangiz bo'ladi. Hammasi ishonchli. Mana Shahobiddin ukamiz o'zi borib buqalarni tanlab, ha Shahobiddin. Buqalarni tanlab o'sha yerda o'zlari hammasi halol pokiza so'yilgan. Shunaqa. Chunki o'zlari borib kelyapti, har reysga o'zlari borib kelyapti. Bugun 25-avgust sanasiga nasib bo'lsa Kattaqo'rg'onga kirib boriladigan mana bu qochalarimiz mana akalar. Chindan ishdan kelaman aka. Xullas, ukalarimiz pastga telefon raqamlarini qoldiraman, murojaat qilib bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Xohlasanglar Shahobiddin furaga ham sotaveramizmi? Ha, aka kelishamiz. Ha, furaga aytsalar, furaga ham. Butunlay, ha, fura ochilmaydi. Ha, shunday. Butunlay aytgan manzillarga dastavka qilib beramiz. Farqi yo'q. Xorazm, Qoraqalpoq, ha? Respublika bo'ylab. Respublika bo'ylab любой yog'iga. Ha, shunaqa aka. Kelishilgan holda. Kelishilgan holda faqat telefondan masda agar realniy bo'lsa, kelsalar, yuzma-yuz o'tirib gaplashamiz. Ha. Haqiqatdan ham ishlamoqchi bo'lsalar, gaplashib ishlashaveramiz aka, farqi yo'q. Mana akalar misol biznes qilayotgan vaqtda, masalan, borib qiynalib ag'dan shunday aka. Misol yo'l azobi bor, boshqasi bor. Shunday. Ha. Bemalol kelasiz, mana shu yerda o'ziga ochilmasdan siraz olib ketaveradilar-da. Shunday. Ha, ochilmasdan olib ketaverasizlar. Xullas, mana shunaqa jiddiy biznes qilmoqchi bo'lsangiz, ukamizga aloqaga chiqsangiz, xudo xolasa bu masala ko'rishib gaplashiladi dedilar. To'g'ri tushunasizlar? Shunday. Ha, bu kichkina narsa emas. Tushunni o'zi. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqib kelaverasizlar. Mana shu pastga raqamlarni qo'yib qo'yaman. Undan tashqari uzoqdan keladigan aka-ukalar diqqatiga, shu ekrandagi raqamlar orqali Telegramdan lokatsiya yozsanglar, Shahobiddin ukamizga lokatsiya tashib beradilar, adashmay topib kelaverasizlar. Eng osoni agar siz uzoqdan keladigan bo'lsangiz, mana to'g'rimizga mana M37 trassa, ya'ni bu tarafimiz, chap tarafimiz Buxoro, Qoraqalpoq, Xorazm bo'lsa, o'ng tarafimiz Samarqand, Toshkent. Shuni yo'l usti, mana shu yaqin juda ham bo'lsa 50-100 metr chiqadi. Aloqaga chiqib kelaverasizlar bo'lmasam, do'stlar. 108 ming so'mdan narxi, yog'siz, hech qanaqa ziyoda anavsiz. Go'shtni o'zini olib ketasizlar. Shunday aka. Xullas, mabodo qaranglar do'stlar.
siz masalan somsa qilasizmi? Somsachilik ham sotiladi. Undan tashqari to'y hasham qilayotganlar. Ko'pi bilan 60-70 kilo go'sht kerak bo'ladi to'y hashamlarga. Eng minimalistni aytyapman-da men. Xohlang butun molni olib keting. Xohlaganlarcha. Ha, xohlagancha. Qo'y go'shti ham bo'ladimi? Ha, bo'ladi aka. Qachondan bo'ladi? Go'shtimiz ham bo'ladi. Ayozam aytamiz aka. Aytiladi, ha? Telegram sahifamizga ob'yavlение beramiz aka. Ha. Xullas, mana shu ekrandagi raqamli aloqaga chiqsanglar, Shahobiddin ukamizga Telegram kanallari bor, gruppalar bor. A'zo bo'lib qolsanglar, qachon go'sht kelyapti, hammasidan xabardor bo'lasizlar. Do'stlar, aloqaga chiqaverasizlar bo'lmasam. Shahobiddin barakasini bersin. Rahmat. Ha? Yaxshi kunlar. Xo'p. Sog' bo'ling.